25 oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni. Sana munosabati bilan joylarda bayram tadbirlari tashkil etildi. Ularda hududlarda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish yo'lida fidoilik bilan xizmat qilgan, o'z faoliyatida yuqori natijalarga erishgan ichki ishlar xodimlari taqdirlanishdi. İçki işler organları xodimları günü hamda tizimning tashkil topganligining 32 yilligi munosabati bilan Andijon viloyati İçki işler boshqarmasida tashkil etilgan marosimda el osoyishtaligi va jamoat xavfsizligini ta'minlash, tinchlik va barqarorlikni mustahkamlash, jinoyatchilikka qarshi kurashish, huquq buzarliklar profilaktikasi samaradorligini oshirishda İçki işler organları xodimlarining sharafli va mashaqqatli xizmatlari beqiyos ekani, bu jihatdan ular huquq tartibot idoralar orasida xalqimizga eng yaqin bo'lgan tuzilmaga aylangani alohida qayd etildi. Turli yo'nalishlar bo'yicha o'z faoliyatida yuqori ko'rsatkich va natijalarga erishgan bir guruh soha xodimlariga tashakkurnomalar, maxsus statuetkalar hamda esdalik sovg'alari topshirildi. Men ichki ishlar tizimida 30 yildan ziyod mehnat qilib, bugungi kunda ham iste'foda bo'lishimga qaramasdan, bugungi kunda ichki ishlar boshqarmasi faxriylar kengashi raisi lavozimida ishlab kelyapman. Bizga bo'lgan e'tibor, bizga bo'lgan g'amxo'rlik, keksalarga ko'rsatilayotgan g'amxo'rlik tahsinga sazovor. Bayram bilan samimiy tabriklayman. İçki işler organları xodimlarining kasb bayramları viloyatning barcha hududlarda, tizim jamoalarda munosib nishonlandi. Sardorbek Otajonov, O'tkirbek O'zganov, Andijon yoshlar.